Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana o'zimiz joyimizga kelib olib ketishyapti. Ya'ni uspet qila olmayapmiz zakazlarimiz ko'pligi uchun. O'zlari kelib olib ketishyapti. Kosonsoydan keldingizmi aka? Ha, Kosonsoy Qo'qonboydan-da. Qo'qonboydan keldingiz. Qalaysiz aka? Ko'ngildagini ham? Zo'r. Soatga qarab turdingiz. 5 minutda qanday o'zgarish bo'ldi? 5 minutda mana qo'lni kuydiryapti o'zini. Qo'lni kuydiryapti. To'g'rimi? Ha. Ko'ngildagini. 3 minutda o'zgardi holati. Zo'r. 5 ga to'g'ri uyga qizdiradi. Bemalol isitib beradi. 50 ga biroq 40 ligini olishyapti. 5 metrga 4 metr yangi pachka holatda mana ko'rishlaringiz mumkin. Ichiga oddiy suv quyiladi, turkasi qiladi bo'ldi. Ishlayveradi mana. Oddiy 220 volt bilan ishlaydi. Lampochkasi bor, yonib turadi. O'zi o'chib yonib ishlaydigan narsa. Xudo xolasa unaqa ko'p yeb tashamaydi. O'zbekistonning barcha viloyatlariga dastlabki xizmatlarimizni ham qilib berayotgandik. Hozir juda ham zakazlarimiz ko'pligi uchun ko'pchilik joyimizdan kelib olib ketib qolyapti. Shuning uchun xudo xolasa tez kunlarda yana dastlabkilarimizni yo'lga qo'yib yuboramiz. Aka ko'ngildagida xudo xolasa Yaxshi, zo'r. o'sha internetda ko'rganingiz bor ekanmi? Ha, Instagramda ko'rib keldim-da. Mana Instagramdan ko'rib kelgan ekanlar. Nazar 537 kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa like, podpiskani ayamanglar. Kommentariyada narxlarni yozib ketamiz. Narxi o'sha ekanmi? Kelgayda o'zgarmadimi? Hech qanday yolg'on bo'lmadimi to'g'ri? Zo'r, yaxshi narx. Zo'r. O'sha Instagramdan ko'rib kelishgan narxi shunday bo'ladi. Hech qanday bu yerda narx o'zgartirish bo'lmaydi. O'sha original mahsulotimiz xudo xolasa.